Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, 3-sektor rahbari, Oliy Majlis qonunchilik palatasi deputatlari hamda korxona tashkilotlar mutasaddilari ishtirokidagi uchrashuvlardan biri Xatirchi tumanidagi yoshlar bilan bo'lib o'tdi. Muloqotlarda dastlab mamlakatimizda yoshlar manfaatini ko'zlab amalga oshirilayotgan islohotlar, davlatimiz rahbari tomonidan yo'llangan murojaatnomada belgilab berilgan vazifalar ijrosiga alohida e'tibor qaratildi. Uchrashuv davomida tuman yoshlari ayni vaqtda o'zlarini qiynayotgan yechim talab masalalarga ko'mak so'rab mutasaddilarga murojaat etishdi. Xususan ularda tadbirkorlik yo'lga qo'yish, ish bilan bandlik va boshqa ijtimoiy muammolar o'z ifodasini topdi. Tadbirda yoshlar o'zlarining tadbirkorlik borasidagi takliflari va uni amalga oshirish uchun imtiyozli kredit mablag'lari ajratilishiga yordam so'rashdi. Xususan, mahallamizda nonoyxona yo'qligi uchun nonoyxona ochib, 5-6 kishini ish bilan ta'minlab, kredit so'rab kelgandim. Bizning hududda yangi mahalla, Bo'g'irdoq mahallasi maktabgacha ta'lim muassasasi. Shunga bizlarga bir amaliy yordam bersangiz. Yoshlardan shunday tadbirkorlar chiqyapti. Maktabgacha ta'lim muassasasi qilamiz, o'sha kredit olamiz, bo'sh turgan bino yo'q. Lekin bo'sh turgan yerlar. Yuzma-yuz muloqotlarda har bir ishtirokchining muammosi atroflicha o'rganilib, ularni hal etish choralari belgilab olindi. Quvonarlisi, shu kuni tuman ishbilarmonlari o'zlarining oilaviy korxonalari uchun bo'sh ish o'rinlarini yoshlarga taklif etishdi. Kichik sexochkadan 5 ta yosh xotin-qizlarni ishga taklif qilaman. Marhamat qizlar, qo'llaringizdan ko'rpa qovush, mavsumiy kiyim-kechaklar ishlab chiqaramiz. Tikish kerak bo'lsa, sizlar boringizlar. Tadbir davomida hudud yoshlaridan 31 ta murojaat kelib tushdi. Ulardan ishsizlik bilan bog'liq 13-tasi shu kunning o'zida hal etildi. Tadbirda ishtirokchilarga tuman imkoniyatidan kelib chiqib, dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullanishga doir zaruriy tavsiyalar ham berildi. Yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatimda uy bog'chasi sifatida ochdim. 20-tadan 25-tagacha bola olish niyat qilganmiz. Hozir men bu yerga kredit olish masalasi bo'yicha keluvdim. Ular menga kredit berish bo'yicha va'da berishdi. Qayd etish joiz, ayni vaqtda tuman yoshlari san'at, sport va fan yo'nalishlarida ko'pgina muvaffaqiyatlarga erishib kelmoqda. Viloyat rahbarlarining yoshlar bilan ochiq muloqoti davomida ularning ana shu yutuqlari e'tirof etilib, iqtidorli yigit-qizlar munosib rag'batlantirildi.